Kennedy o'ldirilmaganda AQSh prezidentlarining avtomobillari bu darajada yuqori texnologiyaga ega bo'lmas edi. Bu yirtqich hayvon nomi bilan mashhur bo'lgan AQSh prezidentining limuzini. Uning uzunligi 7 metr, balandligi esa 1.8 metrni tashkil qiladi. Uni xuddi tankga qiyoslash mumkin. Og'irligi taxminan 9 tonnani, qalinligi 20 sm, super kuchli titanium va keramikadan yasalgan. Ular o'qlarga, hatto RPG granatomyotning zarbasiga ham bardosh bera oladi. Oynalar 5 qatlamli polikarbonatdan yasalgan va zirh teshuvchi o'qlardan himoyalangan. Shassi mustahkamlangan va lyuk ostidagi portlagan bombaning kuchiga ham bardosh bera oladi. Avtomobilda shunday maxsus datchiklar o'rnatilgan bo'lib, agar kimdir tashqaridan kuch bilan eshikni ochmoqchi bo'lsa, uni kuchli tok urishi mumkin. Agar tashqi ta'sir natijasida avtomobil shinalari zararlansa, ular metal g'ildiraklar bilan harakatlana oladi. Avtomobilda bundan tashqari qurollar, qon va kislorod ballonlari mavjud va dushmanni chalg'itadigan bunday avtomobillardan bir nechtasi. Videoga like bosing va Telegramdagi sahifamizga obuna bo'ling.